Rezgar și ortavai. Mantaj de cina plodni. Tom, aklur ke tahu. Naşi. Ce sarşte? Sarte. Amca zadana bugün babo, amca zadana. Ey, bu mayda ga dost aklur ke tas. Yendi. Bizde urmasanız bu mayta va. Bizde marinde boğasın kokurak. Bir iğne düştü de ona. Priyom bitta bo'lardi gap, boshqa priyom yo'q. Eyla bloger naraqda yuribdi. Bloger YouTube ga qo'yishdi. Qaytarib. Ha, Shokir aka. Adolat ziga. Ha, Shokir aka. Adolat ziga ko'tarin. Ko'tar ha. Garvar ko'tar. Ha, boroqga ko'tar, boyoq chiqarib